Salam dostlar, kanalımıza xoş gəlibsiz. Bugünkü videomuz dünyada məşhur ilk dollar milyarderi John Rockefeller'nin boy buluşu üçün gərəkli deyib topgan 5 de top maslahatı haqqında boladı. Demək, başladık. John Rockefeller şunday degan: "Sen qancha ko'p o'zgalar uchun ishlasang, shuncha yomonroq yashaysan." Albatta, insonning muvaffaqiyati o'z ishini qanchalik yaxshi bilishida. Va albatta bu natijaga erishish uchun anchagina mehnat qilish kerak. O'z ustingizda ishlashni hozirdan boshlang va siz bir kuni albatta muvaffaqiyatga erishasiz. Rockefellerning ikkinchi qoidasi quyidagicha: pulni doimo tejang. Iloji boricha sotib olayotgan mahsulotingizni arzonroqqa yoki ulgurji narxda oling va doimo sotib olishingiz kerak bo'lgan mahsulotingiz ro'yxatini tuzing. Ro'yxatdan tashqari narsani sotib olmang. Ushbu qoida qo'shimcha mablag'ga erishish yo'lidagi eng foydalisidir. Pul faqatgina boshqa odamlar bilan muloqotdan keyin keladi. Ko'proq boshqalar bilan muloqot qiling. Ushbu qoida nafaqat boylik, balki har qanday yo'lda foydasi tegishi aniq. Chunki boshqa odamlar bilan suhbat qurish bu bilim, tajriba almashish, o'zaro hamkorlik demakdir. Jamoa bilan ishlash albatta yolg'iz ishlashdan ko'ra foydaliroq. Shu yerda yana bir kichik qoida: iloji boricha ko'proq optimist va g'olib insonlar bilan suhbatlashing. Chunki aynan shunday insonlar sizni ham g'alaba tomga yetaklaydi. Odamlarga yordam bering. Lekin ularga qandaydir shaxsiy manfaat uchun emas, chin yurakdan yordam bering. Har kelgan foydaning 10%ini xayriya uchun sarflang. Bizning dunyo qaytish qonunlari bilan bog'liq. Biz nima bersak, shu narsa ertami kechmi o'zimizga qaytadi. Qancha ko'p bersak, shuncha ko'p bo'lib qaytadi. Lekin albatta har bir qilingan xayriyani yaxshi yo'lda bergan ma'qul. Masalan, berilgan pulni aroq hovli yoki shunga o'xshash insonlarga berish yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. Rockefellerning 4-chi qoidasi aynan shunday jaranglaydi. Rockefellerning navbatdagi qoidasi quyidagicha: biznes sistema yarating va o'zingizni ishlab topgan pulingiz bilan rohatlaning. Ha, aynan shunday. Siz qancha yaxshi va katta biznes sistemasi ishlab chiqsangiz, shunchalik boyroq bo'lasiz. Bu yo'lda esa har bir yutuqdan rohatlana bilish katta o'ringa ega. Har bir yutuqdan rohatlaning, hayotdan zavqlaning. Shuning bilan bugun videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu qoidalarga amal qiling va albatta bir kuni moliyaviy erkinlikka chiqasiz. Video yoqqan bo'lsa like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.